Assalamu alaikum, assalamu alaikum akalar, obunachilar. Marhamat, Nexia 2. 2009 navbatdagi Nexia 2. Marhamat, 2009 bilan davom etamiz. 48 ko'rdi, berilmadi. Variant darajasini chiqaramizmi aka? Naqdiga. Mo'yna dehqonchilik bo'lsa kerak o'zida. Dehqonchilik. Nomeringiz berib qo'ying aka. 99. 99lik. 036 84 11. 84 11. Sog' bo'ling. 2009 16. Ballonlar pachkami deyman hozir. Qayerdagi mashina aka? Kitob rayon. Obunachilar ko'ringlar. Nexia 2 4 ballonli pachka 2009 16 dan gidravlika konteyner turibdi. Ishladim konteynerlar. Bular soqoli buncha uzun. Rostdan avizdanmikimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostdan ham molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bora, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, hijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Assalomu alaykum, assalomu alaykum akalar, obunachilar, tinchmisizlar, charchamasdan. 14 sentyabr haftaning chorshanba kuni bilan Chiroqchi mashina bozoridamiz do'stlar. Ko'plar Nexia 2 lardan bir alohida qism qilib ko'rsating deb so'rashdi. Nexia 2 qatoridan Chiroqchi mashina bozoridan qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Obunachilar, bizni bitta like tugmasi bilan qo'llab turasizlar. Kanaldagi mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta kuzatib turgan bo'lsa, ekranda o'ng tomonda qizil rangdagi podpiska, obuna bo'lish tugmasi turibdi. Ana shuni bosib obuna bo'lib qo'ysanglar, xo'p, Chiroqchi, Qarshi mashina bozorlaridan chiqqan yangi videoroliklar sizga o'sha xabar bo'lib, SMS bo'lib, tezda yetib boradi. Shunda o'tkazmasdan ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Xullas, Chiroqchilar Nexia 2 qatoridan boshlaymiz. Ekran qarshisiga qo'lroq joylashib olamiz. Boshladik. Xo'p, 2009 birinchi Nexia 2 bilan video rolikni boshlaymiz do'stlar. Marhamat qo'ling. 2009 dedikmi? 2009 16 bilan video rolikni boshlaymiz. Marhamat ko'ringlar. Yili 2009 Lux gidravlika konteyner 16 metani bor. Metan nechtalik aka? 100 talik probegi 3 kurik motor hadoy qanaqa aka? Moy yemaydi motorlar, xarajat ish yo'q demak. Ko'ringlar do'stlar, Nexia 2 ni ham ishqi bo'lsin xaridorlar. Zinaga chexol, poli krizin hammasi bo'lgan. Taglari bilan ko'ringlar. Marhamat, Nexia 2. Kraska qanday aka? Eshik deymiz, suyak butunmi? Suyak butun. Eshik alishganmi o'zidami? O'zida. O'zida alishgan detali yo'q demak. Qayerdagi mashinaga? Chiroqchini mashinasi. Qancha so'rayapmiz aka narxini? 5000. 5000? Kami bor. Berilmagan joyi? Berilmagan joyi yo'q. Hali chiqmadi xaridor. Variant ajdan 4.5 ga berman. 4.5 mingga sotmadingiz. Variant ketadimi yo naqdmi? Naqd. Naqdiga. Nomeringizni yozib qo'ying. 91. 91lik?
Aytoring. 947. 947? 47. 47 79. Sog'ing, bozorga yursang, charchamang. Marhamat do'stlar, akalar. Ko'rasizlar, akamizning nomeri ekranda. Bemalol savdolashib ko'ringlar. Biz davom etamiz. Charchamasin. Bu necha qancha ketdi? 5000. 5000 yillik ekan. 2011 5000 sonusmi, donusmi? Gibrid. 5000 ga baraka bo'ldi. Do'stlar, ko'ringlar, marhamat. Chiroqchidan Realme Nexia 2 narxiga qiziqqanlar uchun 5000 ga sotilibdi. Sardorbek o'zib qidirasizlar. Oq kimlar ekan? Nexia kimlar ekan? Ko'rsa biladimi aka? Yillik ekan? 2016. Marhamat do'stlar, davom etamiz navbatdagisi. 2010 Nexia 2 1.6 Lux gidrovlika konteyner. Xuddi shunaqasidan qidirganlar uchun marhamat. Meta nechtalik aka? 80 talik metanam bor. Motorlar qanday? Probegi nechta bo'ldi? 2 rubga yetgani yo'q. Motor yaxshimi? Moyi, xarajat. Metallari bor, tayyor ekan. Xo'p, chipkalar sizningga. Chexollar Reason. Yangi chexollar taqilgan ekan. Ochaq. Qayerda kelgan mashinasi? Shahrisabzning mashinasi. Kraskasi qanday edi? Eshik narxi alishgan o'zidami? Yo'q, o'zida. Detal alishmagan demak hech qayerda. Oldi orqa butun bemalol tekshirib. Qancha aka bu narxi? 65 kami bor. Bermaganingiz? 55 ga yo'q. Variant ajdan ya? Variant yo'q. Naqdigami? Nomer yozib qo'y. 97lik. 97lik 381. 381 3667. 3667. Sog'ining charchamang, bozor bersin. Bo'ldi, qo'yamiz. Ko'ringlar aka, marhamat nomerini olib qo'ydik. 2009 ekan. Mana bu Nexia 2 1.6. Chiroqchidan narxlar qanaqa? Ko'ringlar-chi. Bitta-bitta like bosinglar, Nexia 2 ishqibozlari. 2000 tami 3000 tami layk yig'ilsa, qarshidan ham bir polni tozalardan video qilib chiqaramiz. Layklarni bosib, xato qanchaklar fikrlarni kommentariyada yozinglar. 1.6 gidravlika konteyner turibdi. Metanimiz bor. Meta nechtalik aka? 100 talik metan, motor, hadavoy. Hammasi, ya'ni probegi nechta bo'lgandi? Nabek 192. 392 ming. Qayerdagi aka mashin? Chiroqchining. Chiroqchining mashinasi. Xarajati yo'q, xudo xolasa. Salonda ish yo'q. Sizningga chexol, polik, rezin bo'pti hammasi. Hammasi bo'lgan. Olib haydash kerak, tamom. Shumka bormi aka ishingizda? Shumka bormi? Bor. Eshikmi yo, polnimi? Eshik. 4-ta eshikda shumkasi bor. So'ramadi aka hal narxi. Ichida ekan bor. 9 mash aka ichida egas. Nexia 2 ko'ringlar, marhamat. Kraska qanday aka? Kraska toza. Qayerdagi mashin? Chiroqchi. Qancha narxi? 65 kami bor. Berilmagan joyi? Hali yo'qmi? Tanish bilish qo'ni qo'shni so'raganlar. Ha, ular so'raganlar bor. O'sha qanchagadir narx chiqib bermaganingiz. Shundan gap. 60? 64 ga yo'qmi? Variant ajdan yo'q. Variant yo'q. Naqd. Mashina dehqonchilik o'zida. Dehqonchilik. Nomeringizni yozib qo'ying. 91. 91lik. 224. 224. 54. 54. 26. 26. Sog' bo'ling, charchamang. Bozorni bersin. Olganda tartibsiz bo'lmaydi. Ko'ringlar. Nomerni oldik, savdo saqlaydi. Biz davom etamiz. Davom etamiz. 2009 Nexia 2 bilan marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Qo'ldan kelgancha akamizdan ma'lumotlarni olib ko'rsataveramiz. 1.6 2009. Prostoy aka bu. Prostoy. Meta nechtalik? 80 talik. 80 talik metani bor. Motor hadoy nima deyapti aka? Motor hadoy qilingan. Moyib, xarajat bunaqa yo'q. Probegi nechtada hozir?
245 bin kilometre probegda motor hadovlari remont bo'lgan. Marhamat. Qayerdagi ekan mashina? Qarshi mashinasi. Prostoy salon senga chexol polik rezin ko'rsatmoqda. Ishlarini ko'rishingiz mumkin. Ochmi? Kraska qanday aka? Suyak oldi orqa. Tekshirib bemalol ko'rishasiz. Qanchadir narx ko'rib bermaganingiz? 50 ga. 50 yo'qmi? Variant ajdan yo'q. Yo'q. Naqdiga. Nomer berib qo'ying aka. 91 li. 468. 95 39. 95 39. Charchamay bozorni bersin aka, qaysi birini? Bo'ldi. Ko'ringlar aka, marhamat. Akamiz nomer ekranda kelishtirib beriladi. 2009 navbatdagi Nexia 2 marhamat 2009 bilan davom etamiz ko'ringlar. Kelishtirib beriladi. Narxlari dehqon nimoshasi ekan. Xo'p, gibrid 2009 4 kurik probeg metani bor. Motor tindir ishlab turibdi, ovozni eshitishingiz mumkin. Motorda shiyoqli bilan turibdi. Motor hadovi aka, qanaqa? Motor tiniqqina ishlab turibdi, lekin menimcha xarajat yo'qmi? Yo'q, bunaqa yo'q. Qayerdagi aka mashin? Qarshi. Qarshining mashinasi. Ko'ringlar, obunachilar, sizlarga chexol polik rezin hammasi bo'lgan. Haydash kerak, tamom bo'ldi. Bizni ham Jiguli bilan. Bo'ldi, Jiguli qatoriga o'tamiz aka hozir. O'tgan payt nima deding bir? Qo'yaveramiz. Bo'ldi, o'tamiz hozir tarafga. Metani bor. Kraskani qanaqa deymiz? Nechi foizmi detal alishganmi aka? Kraskasi. Bor, 10% chiqadi. 10% deymiz. Shuning butun oldorqa udar, yo'qa. Qancha narx aka buni? 60 million so'rayapsiz, kami bor. Bermaganingiz? 48 ko'rdi, berilmadi. Variantdan chiqaramizmi aka? Naqdiga. Bo'yni dehqonchilik bo'lsa kerak o'zingizda. Dehqonchilik. Nomeringizni berib qo'ying aka. 99. 99lik 036. 84 11. Sog' bo'ling aka, charchamang. Bozoringiz bersin. Bo'ldi aka, bir minut qo'yamiz. Ko'ringlar do'stlar, nomerni oldik. Biz Nexia 2 qatoridan egasidan ruxsat olganlarimizni davom ettiramiz. 2009 1.6. Balonli pachkami deyman hozir. Qayerdagi mashina aka? Kitob rayon. Obunachilar, ko'ringlar, Nexia 2 4 ta balonli pachka 2009 1.6 dan gidravlika konteyner turibdi. Ishladim konteynerlar. Ishladi. Metan ishlarik. Ishlarik metan. Motor hadovoy. Moyi. Probegi nechta bo'lgan? 190 000. 190 000 km. Mana do'stlar, ajoyib Sustainable Nexia 2 tayyor mashina ekan, ballonlar qo'yilgan, ish qilmaysiz. Kraskan toza. Tekshirib bemalol. Taji ruchka tegmagan. Xo'p, knopkalari, mana knopkada zinaga chexol rezin. Stali metan. Marhamat, Nexia 2 ishqibozlari, xaridorlari ko'rishlaringiz mumkin. 1.6 ishqibozlar. Qancha narxini aytingchi aka, kelishtirib? Narxi 70 million deyapmiz. 70 million qilib bermadim. 70 million kami bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi? Qancha? 60 millionga bermadim. 60 millionga yo'q. Variantmi, ajdan evlarimi? Naqdmi? Nomeringizni berib qo'ying qa. 97lik. 97lik. 588. 64. 40. Sog' bo'ling, charchamang. Bozoringiz bersin. Ko'ringlar. Hozir akamiz nomerini ekranda qo'yib qo'yamiz. Charchamayapsizmi aka? Bo'ldi. Charchamaysiz. Ko'rmay qoldingiz? Yuribmiz, qaramaysizlar shunda. Yillicha aka buni. 2009 Super Kanzani. 2009 Super Kanzani. Probegi nechta bo'ldi? 248. 248. Metallar bor ekan. Marhamat, Donus 1.6 Lux gidravlika konteyner turibdi.
Kanserler işleydi ya ki bunu. Delko akümülatörler 2009. Harabik ne işte buldu ya ki? 248. Motorlar kanada. Zor. O yemeydi mi? Haracat yok mu? Oyunlar knopkasını geçiyor. Hold reason. Kaç soruyamız ya ki bunun nafı? 72 diyor. 72 milyon kamı var. Vermegen narxı qancha bo'ldi aka? Vermegen narxı. Shumka shermi yo folnimi? Folni shumka. Qancha bermadingiz? 17 millionga sotilmadi. Variant ajdani? Naqdmi? Nomer berib qo'ying aka. 97 lik. 589. 68 81. Charchamay, bozorni bersang, sog' bo'ling. Marhamat, ko'ringlar, nomerni oldik, savdolashib bemalol ko'ringlar.